Hurmatli tinglovchi, yük va tijorat ishlarini boshqarish fanining navbatdagi ma'ruzasi. Ma'ruza mavzusi: yuklarni tashishga tayyorlash va qabul qilish bo'yicha operatsiyalar. Reja: yük jo'natuvchi yuklarni tashishga tayyorlashi, yuklarni transportga oid tamg'alash, manipulyatsiya nishonlari, asosiy qo'shimcha va axborot yozuvlari. Yük tashish shartnomasi, tashish hujjatlarini shakllari, yük xati, yo'l qaydnomasi, yo'l qaydnomasining korishogi, yo'l pattasi va ularni to'ldirishga qo'yilgan talablar. Temiryo'l transportida yuklarni tashishga tayyorlash va qabul qilishga ustavning 8, 49, 53, 54, 57, 59, 60 bandlari va yuklarni tashish qoidalarini 5 bo'limi bag'ishlangan. Yük jo'natuvchilar amaldagi qoidalarga muvofiq tashish jarayonida harakat, yong'in va ekologik xavfsizlikni, mehnat muhofazasini, yuklarni, yük bagajlarini, vagonlarni va konteynerlarni asrashni ta'minlash hamda tashish vositalaridan samarali foydalanish maqsadida o'z mahsulotlarini tashishga mukammal tayyorlashlari shart. Yuklarni tashishga tayyorlashning muhim shartlaridan biri yuklarni idishlash va o'rash hisoblanadi. Ustavning 49-bandiga muvofiq yuklarni tashishda yo'qolishdan, kam chiqishidan, buzilishidan va shikastlanishdan himoya qilish uchun idishlarga zaruriyat bo'lsa, yuk jo'natuvchilar ularni tegishli davlat standartlaridagi yaroqli idishda, idishi va o'rovga standartlar belgilanmagan yuklarni esa ularni to'liq asrashni ta'minlaydigan yaroqli idishda tashishga taqdim etishlari kerak. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini yuklarni tashishda asrashni ta'minlovchi nostandart idishlarda tashishga qabul qilish mumkinligi belgilab qo'yilgan. Yuklarni tashishga tayyorlashda ularni tegishli tekshirish va nazorat organlari tomonidan ko'rikdan o'tkazish ham amalga oshiriladi. Idishli, uruvli va donali yuklarni jo'natuvchi yuklarni qabul qilish va tashish qoidalariga muvofiq transportga oid tamg'alarni tasvirlashi kerak. Transportga oid tamg'alash manipulyatsiya nishonlaridan, asosiy, qo'shimcha va axborot yozuvlaridan iborat. Manipulyatsiya nishonlari bu yuk bilan munosabatda muomalada bo'lish uslublarini ko'rsatuvchi tasvirdir. Manipulyatsiya nishonlari tasvirlashning zarurligi mahsulotning standartlarida yoki boshqa me'yoriy texnik hujjatlarida belgilanadi. Demak, mana bu rasmda biz yuk bilan, ya'ni idishli donali yukka tasvirlanadigan bir nechta manipulyatsiya belgilashlarini ko'rishimiz mumkin. Bu tasvirdagi demak, manipulyatsiya nishonlari ko'pchilikka tanish, ya'ni mana birinchi manipulyatsiya nishonini oladigan bo'lsak, demak, bu mort idish, ya'ni mort yukliligini bildiradi. Keyingi ikkinchi nishon, manipulyatsiya nishoni quyosh, ya'ni bu to'g'ridan to'g'ri quyosh nurlaridan saqlash kerakligini bildiradi. Demak, uchinchi manipulyatsiya nishoni bu, demak, soyabon ko'rinishida bo'lib, demak, bu turdagi nishon ko'rsatilgan bo'lsa, demak, ushbu yukni biz, demak, turli xil yog'ingarchilikdan
asrashimiz kerakligini bildiradi va hokazo. Demak, har bir manipulyatsiya nishoni qandaydir o'zini ma'lumotiga ega bo'ladi. Demak, mana bu joyda har bir manipulyatsiya nishoniga xarakteristika berilgan. Yüklər transport paketləri də təşilgənidir. Qoşumçı, onların hər biri də kəsir şəkildəki tamıqa təsvirlənişi kərək. Demək, suratı da paketinin tərtib rəqamı və tire orqali paketinin brutto massası. Məxrəcdə isə paketdəki joylar sonu və tire orqali paketinin netto massası. Qoşumçı yazıqlar qüydəgilərin öz içi olishi kərək. Demak, yuk jo'natuvchining to'liq nomi, jo'natuvchi temir yo'lining qisqartirilgan nomi va jo'natuvchi temir yo'l stansiyasi ko'rsatilgan jo'natish punktining nomini, shuningdek temir yo'l tamg'asini. Yüklər soçma və quyma təşilgənində transport tamğası təsvirlənməydi. Transport tamğası qoğaz, karton, metal və başqa yarlıqlarına təsvirlənədi. Yüklərin uzaq saqlaşdı və açıq xərəkətdəki səstavlarda təşişdi, tamğanı bir vasitə yükünü özüge təsvirləşki icazət verilədi. Yarlıqqa tamğanı tipografiya, litografiya, elektrolitik usulda əndəzədə boyaş, tamğalash maşinalarda ştamplaş, kuydırış, basış və başqa usullarda təsvirlənər. Ustavning 34-ci bandiga muvofiq yuk jo'natuvchi har bir yuk jo'natmasi uchun jo'natuvchi temir yo'l stansiyasiga tegishlicha tarzda to'ldirilgan asosiy tashish hujjati hisoblangan yuk xatini taqdim etishi kerak. Qaysiki u temir yo'l transportida asosiy yuk tashish hujjati va yuk tashish shartnomasi hisoblanadi. Yuk xati va uni asosida yuk jo'natuvchiga berilgan yukni qabul qilish haqidagi patta yuk tashish shartnomasini tuzilganligini bildiradi. O'zbekiston Respublikasi Fuqarolik kodeksining 353-ci moddasida shartnoma tarifi berilgan. Ikki yoki bir necha shaxsning fuqarolik huquqlari va burchlarini vujudga keltirish, o'zgartirish yoki bekor qilish haqidagi kelishuvi shartnoma deyiladi. Yuk tashish shartnomasidagi taraflar yuk jo'natuvchi va temir yo'lidir. Yuk tashish shartnomasining o'ziga xos xususiyatlari shundan iboratki, ikki shaxs yuk jo'natuvchi va temir yo'li tuzgan shartnomadan kelib chiqadigan yuk tashish huquqiy munosabatlarining ishtirokchisi uchinchi shaxs yuk oluvchi bo'lib qoladi. Temir yo'li va yuk jo'natuvchi tashish shartnomasini tuzgan paytdan boshlab yuk oluvchida huquq vujudga keladi, ya'ni mana shu paytdan e'tiboran yukni tayinlangan stansiyaga yetkazib berilishini talab qiluvchi huquq vujudga keladi. Temir yo'li mazkur yuk oluvchi adresiga yukni yetkazib berish bo'yicha majburiyatlarini bajarmaganida yoki lozim darajada bajarmaganida yuk oluvchi uning yo'qolishini, kam chiqishini, buzilishini, shikastlanishini yoki yetkazib berilishi kechiktirilishini sabablari bo'yicha talablar qo'yishga haqli bo'ladi. Yetib kelgan yuklar tayinlangan temir yo'l stantsiyalarida 24 soat davomida bepul saqlanadi. Bu muddat temir yo'l vositalarida yoki konteyner tushirilgan kunning soat 24 dan yoki vagonni yuk oluvchining vositalarida tushirishga olib kirib berilgan kunning soat 24 dan boshlab hisoblanadi. Stansiyada yuklarni belgilangan muddatlardan ko'proq saqlanganligi uchun shartnomaviy tariflarda belgilangan miqdorda haqlar yuk oluvchidan undiriladi.
Noumumiy foydalanish va ba'zi bir holatlarda umumiy foydalanish joylarida yuklarni tushirib olish yuk oluvchining majburiyatlariga kiradi. Bunday vaziyatlarda vagonlardan yuklarni yuk oluvchi o'z vositalarida tushirib olishi kerak. Yuk oluvchi yo'l qaydnomasiga yukini qabul qilib olganligi haqida imzo chekadi. Agar yukini buzilishi va shikastlanishi sababidan shunchalik o'zgarib ketsa-ki, yukdan to'liq va qisman foydalanish mumkinligi istisno etilsa, yuk oluvchi bunday taqdirda yukini qabul qilib olishni rad etishi mumkin. Yuk oluvchi yukini o'z vaqtida tushirib olmaganligi va olib ketmaganligi hamda temiryo'l shoxobcha yo'llarida va temiryo'l stantsiyalarida yuk oluvchiga bog'liq bo'lgan sabablarga ko'ra vagonlarni to'xtab qolishi natijasida kelib chiqqan yuklarni buzilishi va shikastlanishi uchun yuk oluvchi javobgarlikka tortiladi. Yuklarni tashishda temir yo'l transporti tashish jarayonining barcha qatnashchilari uchun yagona bo'lgan tashish hujjatlari rasmiylashtiriladi. Ichki qatnovlarda tashish hujjatlari to'r varoqdan, yuk xati, yo'l qaydnomasi, yo'l qaydnomasining korishogi va yukni qabul qilish pattasidan iborat. Yuk xati yo'l qaydnomasi bilan birgalikda tayinlangan stantsiyagacha yuk bilan yetib boradi. Tayinlangan stantsiyada yuk oluvchi yo'l qaydnomasiga yukini qabul qilib olganligi haqida imzo chekadi va yuk xati yuk bilan birga yuk oluvchiga topshiriladi. Agar yuk xati yuk tashish shartnomasini tuzilganligini bildirsa, uning asosida tuzilgan yo'l qaydnomasi esa hisob, moliya va axborot ahamiyatiga ega hujjat hisoblanadi. Yo'l qaydnomasining korishogi jo'natuvchi stantsiyada qoladi va hisob-kitob ishlari uchun xizmat qiladi. Yuk pattasi yo'l qaydnomasi korishogining tegishli grafasiga imzo chektirib, yuk jo'natuvchiga beriladi. Bir tashish hujjati bilan quyidagi tashishlarni rasmiylashtirishga ruxsat etilmaydi. Bitta vagonda birgalikda tashishga o'z xususiyatlari bo'yicha yo'l qo'yilmaydigan yuklarni. Tashishda alohida ehtiyotkorlik choralarini talab qiluvchi yuklar bilan bunday choralarni talab qilmaydigan yuklarni. Sanitariya, veterinariya, boshqa ayrim norma va qoidalar talab qiluvchi yuklarni bunday norma va qoida talab qilmaydigan yuklar bilan. Tashish hujjatlari matn axborotlari bilan bir qatorda kodlashtirilgan axborotlarni ham o'z ichiga oladi. Kodlashtirilgan axborotlar uchun tashish hujjatlarining ish qog'ozida tegishli grafalarida to'q bo'yalgan raqamdagi joylar nazarda tutilgan. Kodlashtirilgan axborotlar tashish hujjatlarini kompyuterlarda ishlash uchun moslashtirilgan. Hurmatli tinglovchi, ushbu ma'ruza mavzusi bo'yicha beriladigan ma'lumotlar shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur.